alaykum qadirdonlar ahli YouTube ahli. Mana bugun qozon kabob qilamiz deyamiz mana do'stimiz bilan. Bu nima nom endi qozon kabobni? Tashkentski. Qozon kabob qilamiz va undan kechiraman. Kerakli bo'lgan mahsulotlarni tunma. Qalika go'sha, kartoshka, mana tuz, mana zira. Xudo xohlasa boshlaymiz. Tomosha qilasizlar ham baho berasizlar. Bir yuvib olamiz qozonimizni. Gazni ham. Davom ettiraveramiz. Nonni sel olamiz. Kartoshkamizni qo'yib Evet, yine power'ımızdan geldi bana. Kadar. Altı kas. Çık, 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 çık. Kutar. Kutar. Şu kaptı zira. Nechi min turaymi? Endi bu. Yarim soatdagi qaraymiz. Kartoshkamiz. Aylantira olamiz. Yakkabob pasyolkasini bugalok restorani
Ugalak. Ugalak. O'zbekim to'yxonasining to'g'risi. YouTube aqli yaxshimisizlar? Boya qozon ko'p qilyotdik, ishdan chiqdi suzish jarayoni. Mana mana suzilgan tayyori. Yoqimli ishtaha olaverasizlar. Mana do'stlarimizga bugun o'zimiz qo'l bola qozon ko'p qildik. Mana katta power. Shogir. Mana kichkina shogirdcha, mana bu ustoz degan bura. Ustoz dron faqat boshqanasidan. Nomi kamina o'zi. Ha. Bo'ladi. Kelinglar. Yakka va fasholka o'g'alak qaysiz. Yo'q, Tayson'ın iyi gaz. Avra bolu.